ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. خب قرآن سنة أساس ده خاز مثلا حياتنا سكوبة يعني ayollar, erkeklar bo'lsin, yoshlar, kattalar bo'lsin, telefon bilan o'tyapti, ijtimoiy tarmoqda, internetda. Shuni odob axloqlari, masalan, shunday o'tayotgan vaqtlari, qiyomat kuni savol javobi, shu qanday shariatimizda nima bo'ladi, ya'ni tatbiqi bo'ladi? Qanday qilib shariatga muvofiq foydalanishimiz mumkin? Xo'p, bismillahirrohmanirrohim. Bu hayotimizning bir qismiga aylanib qolgan holat bo'ldi. Vallohu alam, bugungi kunda internet tarmog'idan foydalanmaydigan odamni o'zi yo'q bo'lsa kerak. Ya'ni g'oliban insonlar internetdan foydalanadigan bir davrga kelib qoldik. Bu holatga kelishlikdan, bunga javob berishlikdan oldin bir o'zimizga savol berishligimiz kerak edi. O'tkizgan vaqtimiz uchun Allohning huzurida javob beramizmi degan savol, bunga javobni o'zi deyarli hammasi desak ham bo'ladi. Bu shunaqa narsa bo'lib qoldiki, bundan ijobiy foydalanaman deydigan odam uchun juda ham katta bir marjaga aylanib qoldi internet hamma sohada. Ya'ni hayotning har bir nuqtasida, har bir qirrasida ma'lumot olishlik uchun asosiy manbalar bo'lib qoldi. Bundan aqlli odam, o'zining hayotining qiymati bor odam, o'zining vaqtining qiymati bor odam unli foydalanadi. Internetdan juda ham katta foydalansa bo'ladi. Lekin juda ham ko'p insonlar faqat vaqtini zoya qilyapti. Bu holatda Alloh taoloning diniga qaytadigan bo'lsak, Alloh taolo insonni mas'uliyatini eslatib, inna sam'a val basara val fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ulat. Albatta quloq va ko'z va qalb hammasi Allohning oldida javob beradi. Kishining iymoni imtihon qilinadigan holat bo'lib qoldi. Uyda hech kim yo'q yoki yonisida hech kim ko'rmagan holatda internetda keladigan suratlar yoki bir roliklar, bular hammasi kishini imtihonni, Alloh bilan o'zingiz qoldingiz xolos, undan boshqa narsa emas. Ya'ni kimni ko'ryapsiz, kimni tomosha qilyapsiz, juda ham bir nima holat bo'lib qoldi. Kishining haqiqiy Alloh taolodan qo'rqishligi, taqvosi mana shunda sinaladigan holat bo'lib qoldi. Yalim yorang'och ayollar yoki ularning raqslari yoki ularning ba'zi bir harakatlari yoki lag'u, Alloh taolo bir so'z bilan aytaman, hamma shunga ahli ilmlar yoki aqlli dono insonlar shunga javob bersin. Har xil jinni ketdi hozirgi kunda hamma blogerlarga mubtalo bo'lgan va undan ulardan ham ko'proq bo'lgan shularni ko'rib, ya'ni insonni o'zini bir kayfiyatini ko'tarishlik uchun yoki bo'lmasa vaqtini ozgina bir shun bilan o'tkazishlik uchun olinayotgan, ko'rinayotgan roliklarda aytaylik, shunga qandaydir bir sent bo'lsa ham internetdan, cho'ntagingizdan pul ketyapti. Alloh taolo va'id bilan eslagan, Alloh taolo qoralab eslagan toifa bor. Va minan nasi man yashtari lahval hadis. Ya'ni buni Abdulloh ibn Abbos va ko'p salaf ulamolarimiz, mufassillar hammasi musiqa va musiqa asboblari deb tarjima qilishgan, ya'ni ma'no berishgan. Lahval hadis bekorchi so'zlar deylik. Bu o'zi katta mavzu. Mana shu oyatga shu roliklarda tomosha qilib o'tirishlik, shularni internetdan sotib olishlik keladimi, kelmaydimi?
ilm ahlidanman deb odamlarga haqni to'g'ri yo'lga dalolat qilaman. Odamlarga yaxshilikni ilinaman, yaxshilikka chaqiraman, yomonlikdan qaytaraman deb da'vat yo'lini o'zi uchun yo'l deb tutgan ustozlarga meni savolim va ularga beradigan ko'ndalang qilinadigan mavzuim. Shu roliklar lahval hadisga kiradimi, kirmaydimi? Nima foyda bundan? Dunyosida nimani ya'ni qoyillatyapti bun bilan? Dinida nima maqomga kelyapti, nima solih amal qilyapti? Solih amalda jumlasini oxiratga zahirasini ko'taryapti. Biror bir hunar o'rganyaptimi? Biror bir kasb bo'lyaptimi? Yoki biror bir ilm darajasi, biror bir dunyoviy sohalardagi ilmlardan biror bir narsaga ega bo'lyaptimi? Nima bo'lyapti? Lahval hadis bo'lmasdan nima shu narsa? Liyudilla an sabilillah. Alloh taoloning yo'lidan to'saydigan narsalardan boshqa nima bo'lishligi mumkin yana davrimizda? Ustozlarimiz aytardi. Musa alayhissalomning davridagi Fir'avnni bilishligimiz emas, davrimizdagi Fir'avnni bilishligimiz bizga vojib derdi. Rasulullohning davridagi Abu Lahablarni emas, Abu Jahlni emas, davrimizdagi Abu Jahl, Abu Lahablarni bilishligimiz kerak. Bizga ham shu, ya'ni bu oyatlardan olinadigan saboq davringdagi Abu Lahab, Abu Jahllarni tanigin va ularga Muhammad alayhissalom deb turgin degan. Lahval hadisi bugungi davrimizdagi lahval hadis nimaligini haqiqiy robboniy olimlar aytib bersin. Adashayotgan bo'lsam ilmimi ozligidan va nafsimi yomonligidan. Agarda haq bo'lsa, faqat Alloh taoloning tavfiqidan bu lahval hadis. Vaqt bu Alloh taoloning oldida hisob kitob beriladigan narsa bu. Vaqt bu Alloh taolo minnat qiladigan narsa. Avvalam nu'ammirkum dedi Alloh taolo. Men sizlarga umr bermadimmi dedi. Umrni Alloh taolo minnat qiladi. Salmon har bir bergan kunini Alloh taolo minnat qiladi. Men senga shuncha yosh bermadimmi dedi. Shularning ichidan qanchasini zoya qilding? Qanchasini Alloh taologa ibodatda qil o'tkizding? Shu jihatidan kelib yurib, bu internetdan, bu internet tarmog'idagi har xil blogerlarda bema'ni, ya'ni milliy madaniyatda bo'lsin, ilmiy saviyani bo'lsin, insonlarning vaqtini o'g'irlashlik bo'lsin va insonlarning shu yo'l bilan pul topishlik uchun qilinayotgan harakatlar bo'lsin, bularda hammasiga shar'iy taraflama Alloh taoloning oldidagi va'idni eslatib qo'yish kerak doiylar. Haqiqiy ya'ni muslih bo'lgan insonlar, haqiqiy ummatni g'amini qilgan odamlar bu ishlaringizda qilmanglar, bu harom, bu odamlar vaqtini yiyapsizlar, odamlarning saviyasini, ongini yiyapsizlar. Er-xotinning o'rtasidagi munosabatlarni olib chiqyapsizlar, er-xotinni bir-biriga qiladigan xiyonatini, xibasini olib chiqyapsizlar. Bu narsalarni qilmanglar, xalqni ongini buzyapsizlar degan narsani doiylar aytmasa, ahli ilmlar aytmasa kim aytadi bu narsani? Mana bu internetdan tarmoqlardan foydalanishlikdagi islom chegarasini kitob sunnatdagi harom qilingan toifasi taraf. Ikkinchi tarafi internet tarmog'idan unumli foydalanishlik. Hozir shunaqa holat bo'lib qoldiki, agarda shu Imom Buxoriy rahimahullohning jami' sahihlarini shu 1-7000 da u yoq bu yoqdagi hadis to'plamlarini takrorlari bilan boringki shunandaqa deb hisoblaylik. Shuni bir eshitib chiqaman, o'qigani vaqtim bo'lmayapti deydigan odamga bugungi kundagi internetdagi ya'ni ovozli kitoblarda inson kitob o'qigani vaqti bo'lmaydi, lekin internetdan ovozli kitoblar qancha bo'lib ketdi? Ovozli darsliklar qancha bo'lib ketdi? Ovozli ta'limlar, ovozli yoki bo'lmasa aytaylik yoki ko'radigan bir kasb, hunar yoki biror bir ya'ni bular qancha bor. Bundan foydalanishlik kitob sunnatda targ'ib qilingan narsalar. Ud'u ila sabili robbika bil hikmati wal maw'izati al hasanati wajadilhum billati hiya ahsan. Inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabilihi wa huwa a'lamu bil muhtadin.